assalomu alaykum qadrli do'stlar, azizlar, Facebookdagi ahli insonlar. Bu yil ma'lum ma'noda biz kalendarning varog'i sifatida nishonlaymiz, tugab borishi bilan nishonlaymiz. Shuning uchun bayram qilyapmiz. O'ylamanki, biz musulmonmiz, baribir musulmonligimizni qilishimiz kerak. Bu bayramni juda qattiq nishonlashimizda bir bolalik xotiralarimiz, qorlar, archalar, eshitadigan bormi o'zi? Bolalik xotiralarni eslab, nima deydi? Bu ham o'ziga xos bayram, baribir qor bayrami deb nomlasak to'g'ri bo'ladi. Men Samarqandga ketmadim, bolalarim Samarqandda, onajonim bilan birga, singillarim bilan birga. Singim men Toshkentdaman, ustoz bilan birgaman. Ustoz yonida bo'lishim kerak. Ustozga yordamchiman-ku, shuning uchun ketmadim uyga. Ustoz o'ziga xos ishlari bor, ancha-muncha o'zimda ham. Biz ustozni qizinikida nishonlayapmiz, ahil inoqlik bilan, do'stona kulib o'ynab. Hozir hamma birdam tinish uchun alohida alohida bo'lishdi. Ustoz ozroq dam olay dedi. Men mana o'tiribman, efirdaman. Biz uyga bolachalari ham bor. Ruscha gapiryapti, men tushunmayapman gapiga. Pet xachumi? Suv ichasanmi? Hozir suv beraman, hozir. Suv berishga harakat qiling shu bolaga. Ke. Suv ichasanmi? Mana choy ichki. Sovuq suv ichma, xo'pmi? Mana choy ich. Hozir gaplashamiz. Digonasi vatanning bolasi. Xullas, yangi yil yoshligimizdagi kabi quvnoq o'tmasa ham, baribir ko'nglimiz ko'tarilgan, yo'llar bezatilgan, ko'chalar bezatilgan. Endi bir o'ziga xos kayfiyatda yangi yilni kutib olishimiz, balki yaxshilikka, hamma narsani yaxshi tomonini o'ylashimiz kerak. Yomon tomonlarini Xudoni o'zi asrasin, yomon nimalardan. Hammaga butun orzu umidlari ro'yobga chiqishini, yaxshi ezgu amallari ro'yobga chiqishini, bola chaqasini yonida sog' salomat bo'lishini do'stlarimdan tilayman. Menga ham ko'p tabriklar jo'natishibdi, ularga javob berolmadim. Yangi yilda juda ko'p maqsadlarim bor o'zimda ham. Keyin ustozga ham yordamchi bo'lsam, shundan men baxtiyorman baribir. Gazeta, adabiyot gazetasida Oynur tomoni bosildi hisob. O'qishlaringiz mumkin 2 kundan keyin. Yana nimalar haqida gapirishim mumkin? Butun dunyoga go'zallik bo'lsin. Eski yildagi barcha dilxiraliklarimiz unutilsin. Bizni yilimiz aslida Navruz bayramidan keyin 21 martdan keyin kirib keladi. Men bu Navruz bayramini juda yaxshi ko'raman. Lekin kalendar varag'i sifatida bu bayramni ham mayli o'ziga xos qadrlaylik. Do'stona odamlarning do'stona bayramlarini ham qadrlab boraylik. Lekin biz musulmonmiz. Lekin shu musulmonlikni ko'p ishda bajarmaganimizdan baribir ichimizda o'zimiz og'rinamiz. Xudoning o'zi bizni kechirsin. Yana nima deyish mumkin? Nima deydi, iloji boricha internetdan saqlashsak yaxshi bo'ladi-ku, lekin bog'lanib qolganmiz baribir. Internet tezligi yaxshi bo'lsin endi O'zbekistonda ham.
tezlik yaxshi bo'lganda tezroq o'qiymiz, tezroq ishlarimizni qilamiz deb o'ylayman. Hukumatga ham shunday narsalarni aniq qilishda insof bersin. Biz internet olamidagi odamlar ko'proq, men shunday narsani kuzatdimki, biz ko'proq internet olamiga nima bo'lib qolyapmizda, bog'lanib qolyapmizda, haqiqiy O'zbekistondagi hayotni ko'p ham e'tibordan qochiryapmiz. Shuni ham e'tiborga olishlaringizni so'rayman, chunki haqiqiy O'zbekistonda juda katta o'zgarishlar bo'layotgani rost. Buni tan olishimiz kerak, hammamiz quvonishimiz kerak. Bu chapak chalish emas, qanaqadir nima deydi, maddohlik qilish emas. Buni imkon darajasida ana shunday o'zgarishlarni yana ham ko'proq bo'lishiga barimiz xizmat qilishimiz kerak, chunki biz O'zbekiston odamimiz, o'zbekni odamimiz, shu yurtni odamimiz, shu bo'ladigan o'zgarishlarni qo'llab-quvvatlashimiz kerak. Lekin bo'ladigan kamchiliklarni biz aytib chiqqanimizda hukumat ham buni e'tiborga olsin. O'sha idoralardagi o'tirgan eski zamonni qumsagan ko'p Mirziyoyevning ishlarini sabotaj qiladigan rahbarlar ham insofli bo'lishini yangi yilda juda ham xohlagan bo'lardim. Vatanimiz shunchalar qudratli bo'lishini Turkiya masalida yoki bo'lmasa boshqa Rossiya, butun obro' e'tiborli davlatlar qatorida Amerika, umuman qaysiki rivojlangan davlat, Yaponiya kabi davlatlar kabi bizning yurtimiz ham o'sib o'nishini juda ham istayman. Shuning uchun biz hammamiz mana shu darajadan kelib fikrlasak juda yaxshi bo'lardi. Biz bir-birimiz kamchiligimizni aytib, ko'nglimizni og'ritib, bo'lmasa odamlar qilyapti ishlarni. Bu ishlarni ham ko'rishni xohlagan bo'lardim. Internetdagi ko'p odamlarni nima deydi, to'g'ri, juda ko'p kamchiliklar bor. Hali biz qilishimiz kerak bo'lgan oddiy, mana bir uyga bitta televizor, bitta xonadoningizga televizor olsangiz qancha o'zgarish bo'ladi, qancha sevinasiz, oilangizga qancha bir xursandchilik keladi. Endi butun o'ylab ko'ringki, butun mamlakat miqyosida o'zgarishlarga tasavvur qiling. Mana obod qishloq, obod mahalla dasturlarini kirgizishni o'zi butun O'zbekiston bo'yicha ham to'g'ri, yurda juda ko'p kamchiliklar qilishyapti. Ko'p yillar davlatni o'sha joyda ham pulini o'marishlar bo'lyapti. O'shanday holatlarda ham baribir yana yetib boryapti. Men qishlog'im misolida keltiraman-da, qishlog'im misolida har bitta ko'chalarga toshlar to'kilgani dahshatli. Yoz bilan lekin juda bir xafa bo'ldim. Juda bir nima ko'mku qishlog'imni cho'lga aylantirib qo'yishibdi. Qattiq xafa bo'ldim. 5 oy, 6 oy to'xtab qoldi bu narsa. Oldin hali daraxtlarni kesmasdan turib, oldin brigadasi kelib, ishga tushgandan keyin sekin-sekin bir boshdan o'sha kesiladigan daraxtni, tomiri olinadigan daraxtni ag'darib, surib, o'sha joylarni surib qilsa bo'ladi. Ariqlarni yopib ketibdi. Bu narsalarni o'ylab ko'rishlarini juda ham istagan bo'lardim. O'sha obod dastur, obod qishloq, obod mahalla dasturi bilan ishlaydigan loyihachilarga juda e'tiborli bo'lishlarini juda xohlagan bo'lardim. Eski daraxtlarni ayniqsa yetishtirish juda qiyin. O'shalarni kesib tashlamasdan turib, juda kerak bo'lsa kesib, boshqa payt kesmasligini juda ham istagan bo'lardim. Lekin endi boshlashibdiki, kuzga yaqin boshlashdi. Bozorchamizni juda chiroyli qilib quribdi. Albatta davlat ham yordam berdi. Endi odamlarni o'zi ham, tashkilotchilar bor. Tashkilotchilar ham ancha-muncha ish qilyapti. Keyin qishloqlarimizda yangi zamonaviy juda chiroyli bog'chalar, bog'cha qurilibdi. Yani savdo majmuasi qurilibdi. Yana bozorcha eng birinchi o'rinda qishloqlarda, bizni qishlog'imiz Shayxlar qishlog'i, Samarqand viloyati Ishtixon tumani Shayxlar qishlog'i, o'sha Shayxlar qishlog'i boshqa qishloqlarga nisbatan markaziy qishloq bo'lgan uchun posyolka shaklini olgan. Bu juda boshqacha shaklga o'zgartirib yuboribdi. Buni juda sevindim. Albatta biz hammamiz shunday sevinishimiz kerakki, bitta o'zgarishga sevinishimiz kerak. Bu yerda qiladigan ishchilarda ham umuman odam, O'zbekistondagi odamlar shuni harakat qilayotganini
zamirida juda katta kuch borligini his qilib turishimiz kerak bizlar ham. Undan keyin Rossiya masalasida men juda boshqacha fikr dedim. Rossiya egallab oladi bizni, Rossiya bilan hamkorlik ishlari anaqa degan gaplar bor edi. Men ongimda ham Rossiyani nima deydi, ikkiyuzlamachi siyosati menga ham yoqmasdi. Lekin bizni eng yaqin hamkorimiz bo'lib chiqyaptiki, ko'p narsalarimiz Rossiya bilan bog'liq jihatlari bor ekan. Bunga ham biz baribir majbur ekanmiz. Rossiya bilan hamkorlik ko'p, masalan, ishlab chiqarishlarimizda Rossiyani bizni tovarlarimizni olishda yo bo'lmasa boshqalarda ligisi bor ekan. Yetarli darajada o'rni bor ekan, shuning uchun biz baribir u bilan do'stona aloqa qurishga nima deydi majburmasmizu, lekin nima deydi, biz o'zimiz yurtimizni rivojlantirish uchun ham unga hamkorlik qilsak hech bir ziyon yo'q deb o'ylayman. Keyin boshqa davlatlar bilan ham yangi nimalar, loyihalar kirib kelyapti yurtimizga, yangi nima deydi, texnologiyalar kirib kelyapti, o'shanga yordam berishimiz kerak. Biz yangi yangi texnologiyalarni biz yurtimizga taklif qilishimiz kerak, o'sha yurtimizdagi odamlarga, ilmli odamlarga, o'sha bilan shug'ullanadigan odamlarga internet orqali taklif qilishimiz kerak. Qayerda, mana qaysi davlatda yuribsiz, qanday texnologiyasi bor, qaysi sohani qanday texnologiyasi bor, qanday texnologiyasi bo'lmaydi, qanday texnologiyasi yaxshi, o'shanday takliflarni tinimsiz internetga, yangi yilda mana shunday internetga taklif qilib borishimiz kerak deb o'ylayman. Har bitta sohani o'ziga yarasha ilm bilan shug'ullanadigan odamlari bor. Endi o'ziga xos harakat bilan O'zbekiston qadam tashlayapti. Bu qadamlarini oldida bizni ba'zi bir ko'rinishlarimiz ham nima qilyapti, o'shalardan xafa bo'lmaylik. Lekin o'sha narsalarga ham davlat ichidagi odamlar eski nimadan o'sha ish yuritish nimasidan foydalanib yana o'sha nima deydi, odamlarni qiynash, ayniqsa prokuratura, sud sohasida, yana bir boshqa mansabdorlar, hokimiyatdagilar o'sha eskicha uslubda ishlashlari oqibatida bizni rivojlantirishga yo'l qo'ymayapti. Mana Stalin nimasi yig'ilishiga ham juda qattiq xafa bo'ldim men ham. Albatta, o'zim fikrimni bildiraman, boshqalar nomidan gapirishga baribir men haddim sig'maydi. Men o'zimni dunyoqarashim bo'yicha gaplashaman. Hammangizga iloyim baxt keltirsin yangi yil. Biz nima deydi, dini ilmimiz oshsin, lekin dindagi juda bir ta'sirchanlik kamaysin deb o'ylayman. Odamlarga og'irlik keltiradigan dinni hokimiyatga taklif qilmasin deb o'ylayman. Bu qalbimizda bo'lsin, harakatlarimizda bo'lsin din, ammo bir reaksiya beradigan darajada bir nimalik xatti harakatlar bo'lmasligini juda ham O'zbekistonda istagan bo'lardim. Oilamizga tinchlik, xotirjamlik bo'lsin, eng muhimi bolalarimiz sog' bo'lsin, bolalarimiz aqlli insonlar bo'lsin. Allohim ularni baxtiga yurtimizda bir qadr qimmat darajasi yuksak bo'lsin. Yana nima deydi, men maktabda yolg'iz kampir rolini bajargandim, pesalar yozib berardim nimalarga, o'quvchilarga. Shunday bo'ldiki, yolg'iz nimasini ham yozib berganimda, obrazini ham bir qizga yozib berganimda, o'sha kuni turib oldiki, men yolg'iz kampir bo'lmayman, janda junda kiyimlar kiyib chiqmayman dedi. Keyin majbur bo'lib meni qo'yib qo'yishdi komsorgimiz o'sha paytida. Keyin juda chiroyli bo'lgan edi, esimdan chiqib ketgan so'zlarini aytishi o'sha paytida o'zimdan to'qib aytib ketib yuborganman haligi qilib. Men ko'proq she'rlar aytish sifatida ko'proq chiqardimu, bunday aktyor bo'lib chiqmasdim. Juda zo'r bo'lgan yangi yil esimda, juda ham yoshligimda xotiralarim, maktabda shu komsomol projektori degan devoriy gazetani oborardim, faqat tanqidiy maqola, tanqidiy chiqishlar qilardim o'shaning uchun.
juda ko'p odamni ko'p o'quvchilarni o'zimga jalb qilishga harakat qilardim. Shuning uchun men internetda ko'p taniganlar nima deydi, negativ fikrlar bildirasiz deydi. Uzr uchun hammalaringizdan uzr so'rayman. Men kimnidir xafa qilgan bo'lsam, eski yilda hammalaringizga omad bo'lsin, baxt bo'lsin, nima deydi, go'zallik bo'lsin. Avvalo yurtimizda jiddiy, yurtimiz judayam go'zal bo'lib ketishini, qudratli bo'lib ketishini men eng birinchi o'rinda judayam xohlayman. Bolalarimiz shu yurtning egasi bo'lishini, biz xotirjam go'zal yashashini juda yaxshi istayman. Shuning uchun biz kelinglar, butun dunyodagi o'zbeklar birlashaylik endi, ortiq bir birimizni xafa qilmaylik. 2019 yilda mana shu bizni tushunsin yuqoridagilar ham, yuqoridagilar ham yuqoridagilarni biz tushunaylik. Xullas, ish qilaylik biz, O'zbekistonni rivojlanish uchun ishlar qilaylikda. Endi gapni kamaytiraylik. Sog' bo'lingizlar, omon bo'lingizlar, yangi yilingiz bilan, hademe kirib keladigan omon bo'lingizlar.